Salom, hurmatli muxlis valyuta kurslari YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Tezkor xabar. O'zbekiston Respublikasi Markaziy banki bugungi valyuta kurslarini e'lon qildi. Bunga ko'ra 1 AQSh dollari 11994 so'm, 1 yevro esa 11752 so'm. Rossiya rubli esa 178 so'mda tashkil etmoqda.